AQShning Pfizer va Germaniyaning BioNTech kompaniyalari birgalikda ishlab chiqqan vaksina allaqachon 12 yosh va undan yuqori bo'lganlar uchun ishlatilmoqda. Yaqinda o'tkazilgan sinovlar uning 5 yoshli bolalar uchun ham samarali ekanini aniqlagan. Bu haqda Pfizer yetakchi vitse-prezidenti Bill Gruber xabar berdi. I'm very pleased to announce that we have the first data. AQSh oziq-ovqat va dori-darmon boshqarmasiga topshirilayotgan sinovlar Pfizer BioNTech vaksinasi 5 dan 11 yoshgacha bo'lganlar uchun samarali va xavfsiz ishlashini ko'rsatdi, deydi Gruber. BioNTech mRNA vaccine in children 5 to 11 years of age. Pfizer yosh bolalarga kattalar va 12 yoshdan tepadagilar oladigan dozaning 3 birini bergan. Cleveland bolalar klinikasi shifokori Frank Esper sinov jarayonidan xabardor. Despite the smaller dose in the smaller children, it actually showed to be dozasi kam bo'lishiga qaramay yosh bolalarda ham kattalardagidek yuqori samara ko'rsatdi. Antitanachalar himoyasi talab darajasida shakllangan, deydi shifokor. The threshold, it's meeting that protective threshold. Bolalarning koronavirusdan og'ir kasallanishi yoki o'lishi ehtimoli past bo'lsa-da, so'nggi paytlarda ular orasida ham virus yuqtirganlar soni ortib boryapti. Particularly in the setting of the Delta variant, hospitals are seeing Delta variant chiqqandan beri kasalxonalarda bolalar ham ko'paydi. Kasalxonaga yotqizilgan bolalarning chorak qismi jonlantirish bo'limida. Vaqtimizga o'limlar deyarli yo'q, lekin bu ulkan tashvish, deydi doktor Gruber. Kasallikdan tuzalgan bolalarda asoratlar qolishi mumkin. Bolalar ham vaksinani 2 dozada oladi. Emlashdan keyin kattalarda bo'lgani kabi ularda ham bosh og'rig'i, charchash, muskullarda og'riq kuzatilishi mumkin. Lekin yosh bolalarda, ba'zi kam sonli o'smirlarda kuzatilgan miokardit uchramagan. Pfizer rasmiylarining aytishicha, yosh bolali ota-onalar orasida vaksinaga qiziqish yuqori. Sinovda qatnashish uchun keragidan ortiq darajada ko'ngillilar chiqdi, deydi kompaniya vitse-prezidenti Bill Gruber. Nyu-Jerseylik 10 yashar Maya Huber sinovda qatnashgan 2000 boladan biri. Uning onasi Nisha Gandhi shifokor, jonlantirish bo'limida ishlaydi. Seeing people die from COVID, the fear of bringing COVID home to odamlarning COVID-dan o'lishini ko'rish, virusni uyga ham olib borish qo'rquvi juda dahshatli bo'ldi, deydi u. Maya vaksina nega kerakligini yaxshi tushunadi. Tengdoshlari vaksina olgach, birinchi qiladigan ishini ham rejalab qo'ygan. The first thing I'm probably going to do is avvalo hamma do'stlarim bilan tonggacha birga qolishni xohlayman, deydi Maya. Pfizer sentyabr oxirigacha sinov natijalarini AQSh oziq-ovqat va dori-darmon boshqarmasiga topshirishi kutilyapti. 5 dan 11 yoshgacha bo'lganlarni emlashga oktyabrda ruxsat berilishi mumkin. Maqsad yangi o'quv yilini boshlagan maktablarda virusning yoyilishiga yo'l qo'ymaslik. Behzod Muhammadiy, Washington.